Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz paxtabotliklar. Mana Paxtabot tumani Abu Bakr Siddiq jome masjidi, bilasizlar bilan. Hozirgi kunda Abu Bakr Siddiq jome masjidi keng ko'lamli ta'mirlash ishlari, rekonstruksiya ishlari olib borilmoqda. Ana katta arkani tayyor qilishdi, almashtirilib. Buni proyektini ko'rsanglar, yana ham juda ham go'zal. Gumbazlar barchasi almashtiriladi va ko'k rangda bo'ladi. To'q ko'k rangda. Mana ko'tarma kranlar, maxsus transportlar kelib, mana xudo xolasa mana xizmatni boshlash arafasida. Juda katta ko'p o'zgarishlar bo'lyapti, xudo xolasa. Mana ko'rib turibsizlar, shu yerda o'zidagina ta'mirlanib, boshqa yangisiga almashtirilyapti. Paxtabot tumani Abu Bakr Siddiq jome masjidi ichki gulxonalari mana. Ko'rishinglar mumkin. Bu yerda rekonstruksiya ishlari boshlangan. Ana xudo xolasa masjid shu ko'rinishda bo'ladi ekan. Masjidda holati ancha boshqacha ko'rinishga ega bo'ldi. Endi sizlarga tashqi ko'rinishi shu tarzda keladi. Xullas, Paxtabot tumani Abu Bakr Siddiq jome masjidi tashqi qismi devoriy ta'mirlashga sahiy insonlarni hamkorlikka chaqiramiz. G'oyibona ehson qilayotganlardan Alloh razı olsun.